Assalamu alaikum. Efirda xabarlar ma'lumot dasturi studiyada Madina Ulug'bek qizi. Bugungi olingan ma'lumotlarning qisqacha to'plam bilan tanishib oling. Rossiyadagi millionga yaqin muhojirlarning biometrik ma'lumotlari qachon va qanday to'planadi? Migrantlarni bardiq chiqib kelayotgan jinob pust punktlarga qo'yiladi. Qozog'istondan qo'shimcha hajmda elektr energiyasini sotib olishga kelishildi. Jalobodda shifokorlar elektr energiyasi o'chib qolganda telefon yorug'ligining yordami bilan yurakka operatsiya qilishdi. Biroq negizgisi endi bu yerda o'sha o'rlug'i ahvoli yaxshi. Qozog'istondan 3000 tonna yoqilg'i olinadi. Bu haqdagi qaror Ostonadagi qirg'iz-qozoq uchrashuvlari vaqtida qabul qilinganini matbuot xizmatidan xabar qilishdi. Ma'lumotga ko'ra, elektr energiyasini davlat qo'shimcha to'lovlarsiz sotib oladi. U mamlakatning ichki yetishmovchiligini bartaraf qilish uchun ishlatiladi. Bu vaqtgacha Qorabolta va To'qmoqda Xitoy bilan hamkorlikda qurilgan yoqilg'ini qayta ishlash zavodini kerakli mahsulot bilan ta'minlash masalasi qo'yilgan. Hukumat uni Rossiya va Qozog'istondan olib kelish bo'yicha so'zlashuvlar olib borilayotganini bildirgan edi. Bishkekda yoqilg'i moyining qimmatlashiga qarshi aksiya bo'lib o'tdi. Aksiya Bishkekning janubiy hududidagi Aqkemi mehmonxonasining yonida joylashgan O'rmonxon estaligining oldida o'tdi. Estalik o'rin olgan Tinchlik shoh ko'chasi orqali davlatdagi birinchi hukumat odamlari o'quvdan Alarcha davlat qarorgohiga qaytishadi. Aksiya tashkilotchilari o'z talablarini hukumatga yetkazish uchun shu yerni tanlab olishgan. Unga Jang'imon harakatining 10 ga yaqin a'zolari qatnashdi. Ular mamlakatdagi so'nggi oylarda yoqilg'i moyining qimmatlashib fuqarolar uchun qiyin bo'layotganini bildirdi. Hukumat bu borada hech qanday chora ko'rmayotganini aytishdi. Sentyabr oyida mamlakatda fuqarolarning biometrik ma'lumotlarini to'plash kampaniyasi boshlangan. Hukumat biometrik kelgusi yilda bo'lib o'tuvchi parlament sayloviga qadar to'plash ishlarini yakunlashni maqsad qilmoqda. Kuzatuvchilar bunday oz fursat ichida Qirg'iziston fuqarolarining barchasi haqida ma'lumot to'plash mumkin emasligini aytishmoqda. Chunki 1 millionga yaqin fuqaro muhojirlikda yurganini hisobga olganda ma'lumotlarni to'plash vaqtida to'siqlarga duch kelish mumkin. Rossiya, Qozog'iston va boshqa davlatlarda yurgan fuqarolarning biometrik ma'lumotlarni qachon va qanday to'planadi? Bu haqda muxbirimiz batafsil bayon qiladi. Rasmiy ma'lumotlarga ko'ra, Rossiyaning o'zidagina 600 mingdan ortiq Qirg'iziston fuqarolari bor. Chet o'lkalardagi muhojirlarning umumiy soni esa 1 milliondan ortishi aytiladi. Hukumat respublikada biometrik ma'lumotlar yig'ish ishlarini sentyabr oyidan boshlagan. Xorijiy davlatlardagi Qirg'izistonlik fuqarolarning ma'lumotini yig'ish esa qachon boshlanishi aniqlangani yo'q. Qirg'izistonning vakilliklari dunyoning 70 ta shahrida bor. Chet o'lkalik qirg'iz fuqarolarining biometrik ma'lumotini yig'ish o'sha davlatdagi elchilik va konsulliklarda amalga oshiriladi. Mazkur ministerlikdan ma'lum qilingandek, hozirda chet o'lkadagi fuqarolarga xabar yetkazildi. Muhojirlar ko'p bo'lgan Rossiyaning qaysi shaharlariga markazlar ochish aniqlanib, taklif hukumatga yuborilgan. Bundan tashqari, Rossiyaning kichik shaharlaridagi yurtdoshlarimiz ma'lumotlarini yig'ish uchun maxsus ko'chma shtab ochilib, qirg'iz fuqarolari joylashgan yerlarda ish olib boriladi. Migrantlarni bardiq chiqib kelayotgan jinob pust punktlarga qo'yiladi, tamojna punktlarga qo'yiladi, chegara punktlarga qo'yiladi, biometrika olchu joylar, undan tashqari aeroportlarga, avtovokzallarning bardig'ina qo'yiladi. Fuqarolarning biometrik ma'lumotlarini yig'ish hukumat vakilligiga vazifa qilib berilgan. Biroq zamondosh assotsiatsiyasi internet tarmoqlar, diasporalik vakilliklar yordamida fuqarolarga tushuntirishlar berib, biometrik ma'lumotlar bo'yicha ish olib borishmoqda. Uyushmaning O'sh hududiy kengashining rahbari Kishimjon Bektashovaning fikricha, o'lka rahbariyati chet davlatdagi yashovchilarning ma'lumotlarini yig'ishga bergan muddati oz. Bu vaqt orasida ulgurilmaydi deb hisoblaydi. Yetarlik ma'lumot beruv tizimlari o'rnatilgan emas. Sebepten hozir ko'pchilik jarayonlarimiz bu tarmoqda taqir informatsiya olingan emas, ma'lumotlar yo'q. Бұл мағлұматтар, көптеген мағлұматтар беру аябай іштеу керек, жарандарға жеткізе білу керек. Өлкенің Россия хүкіметі білен Қырғызстанлік 200 мін фуқароларыны биометрик мағлұматларыны егіп беріш бойынша шартнома бар. Бірақ, шүнге қарамай, Россия фуқаролігіні олген қырғыз мұхожирларының мағлұматларыны егішті муаммалар яралмақты. Алжерде іштеп жашап жүрген біздің жарандар болса, алжерде елшіліктерге және консулдықтар, консулдарға барып, өзінің мағлұматтарын тапшырып берсе болады.
Эгерде ал убакта бир жылдын ичинде үлгүрө албай калса, бул биометрикалык маалымат топтоо ишке улана бермекчи, андан кийин келип тапшырса болот. Биометрик маалыматтарын топлаш кейинки жылдын 1-июлунда якунланышы керек. Фукаролардын биометрик маалыматтарын ройхаттан өткөзүш 2015 жыл болгон парламент шайлоосунда бир фукаро бир овоз тизимин таамынлашка жөнөлтүрүлгөн. Унинг ортидан янги нусхадаги биометрик паспортлар берилади. Хужжаттаги маалыматтар махсус орнатилган электрон чипта болади. Унга фукаронинг исми, фамилияси, туғилган санаси, көз карачыгынинг рақамли расми, бармоқ излари киргизилади. Раной Назарова, Назгул Ахунова, Азам Бузриков, Интамак. Hukumat elektr energiyasiga bog'liq yangi tarif siyosati haqida qonun loyihasini tayyorlamoqda. Bu haqda mazkur ministrlikning kotibi Batirqul Bayatov Azatqa bildirdi. Uning ta'kidlashicha, loyihada elektr energiyasini 3 fazada qo'llaganlar uchun narxni ko'tarish bekor qilinishi mumkin. Bu vaqtgacha tarif siyosati bo'yicha sud bo'ldi. Bundan tashqari jamiyat ham bu masalani muhokama qilmoqda. Buning barchasini esga olmoqdamiz. Uning huquqiy jihati ham qaralmoqda. Shularning barchasi esga olingan holda yangi tarif siyosati kiritilishi mumkin, deydi Bayatov. Eslatib o'tsak, 29-sentyabr kuni Bishkekning rayonlar aro sudi hukumatining elektr energiyasiga va issiqlikka bo'lgan narxlarning ko'tarilishini bekor qilgan. Hukumatning tarif siyosatiga bog'liq elektr energiyasini 3 fazada qo'llaganlarga 1-sentyabrdan buyon narxlar 70 tiyindan 1 so'm 20 tiyinga qimmatlagan. Mavzuni davom ettirgan holda Qozog'istondan qo'shimcha hajmda elektr energiyasini sotib olishga kelishildi. Bunday hujjatga Ostonada bugun yakunlangan Qirg'iz-Qozog' hukumatlararo kengashining yig'inida qo'l qo'yildi. Bu haqda hukumatning matbuot xizmatidan xabar qilishdi. Hozircha qo'shni davlatning sotib olinuvchi elektr energiyaning hajmi va bahosi ma'lum qilingani yo'q. Bu vaqtgacha elektr stantsiyalar ishxonasi Qozog'istondan 1 milliard kilovatt-soat elektr energiyani sotib olish bo'yicha muhokamalar olinib borilayotganini, uning bahosi 11 tenge yoki 3 so'm bo'lishi xabarlashgani, shuningdek uchrashuv vaqtida joriy yilning qish mavsumida Bishkek issiqlik markaziga ko'mir tashish ishlariga Qozog' hukumati yordam berishini ma'lum qildi. Janubiy hudud yurak qon tomir xirurgiya markazida xirurglar yurakka elektr yorug'lik beruvchi uskuna bilan operatsiya qilishdi. Bu ekstremal videoni ijtimoiy tarmoq Facebookdagi shaxsiy varaqasiga yurak qon tomirlar xirurgiyaviy aniqlash markazining direktori, Qirg'iz Respublikasining xizmat ko'rsatgan shifokori va professor Qaldarbek Abdurahmanov ma'lum qildi. To'xtagan yurakka biz ham ana shunday ekstremal sharta operatsiyalarni o'tkazamiz. Bu jinoyat yoki qahramonlik ekanligini aytish men uchun og'ir. Qanday qilamiz? Operatsiya stolida bemorlar hayotining xavfsizligi uchun nima qilishimiz kerak, deb bildirgan. O'quvchilarning ko'pchiligi bu voqeaga bugungi davrdagi dunyoda bo'lmagan voqea sifatida baho berishmoqda. Lekin elektr yorug'ligi kasalxonalarda o'chirilmaydi degan bilan kutilmaganda elektr yorug'ligining o'chirilishi shifokorlarni tavakkal qilishga majbur qildi. Mavzuni muxbirimiz davom ettiradi. Oktyabr kuni soat 13:05 da 25 yoshdagi qizning yuragini operatsiya qilayotgan vaqtda elektr yorug'ligi o'chib qolgan. Lekin operatsiyani vrachlar uyali telefonning yorug'ligi bilan davom ettirishgan. Elektr yorug'ligi 26 daqiqadan so'ng qayta yongan. Bunday og'ir operatsiya paytida elektr yorug'ining o'chib qolishi inson hayotiga xavf tug'diradi. Yuragining 3 qopqoqchasi almashtirilayotgan bemorning operatsiya bo'layotgan vaqtida yorug'ligi o'chib qolgan. Yorug'lik yonmay qolganda bemorning yuragi to'xtab qolishi mumkin edi. Hozirda bemorning ahvoli yaxshi, deydi Qaldarbek Abdurahmanov. 15-20 minut o'tganda yana bilmulda o'chib boshladi lampalar. Өчіп барады. Ошол уақытта мен көршім керек та, клапан тигіп, жүректің іші терең қараңғы. Аны жақсы тигіш үшін жарық керек. Анан ошондо мырачтар айла жоқтан жанагы светильниктерди, фонариктер бар да, бизде фонариктер бар. Ушул фонариктер менен анан телефондун, сотовый телефондун жарыктары менен көгүзүп жарык берип турушту да. Бирок баары өтө кооптуу ахвал. Бирок негизгиси эми бул жерде ошо оорулуунун оорулуу акыбалы жакшы, азыр 2-3 күндөн кийин чыгат, үйүнө чыгат. Операционныйга кирип бир иш баштагандан өзү да мындай кооптонуп калдык да. Janubiy hudud yurak va qon tomir xirurgiya ilmiy markazi 4 yildan buyon Qirg'iziston Respublikasining janubiy hududidagi bemorlarga xizmat ko'rsatib keladi. Shuningdek, xirurgiya bo'limida 72 xodim mehnat qilishmoqda. Bu ilmiy markazda yosh kadrlar Qirg'iziston Respublikasining turli burchaklaridan kelishib ishlashmoqda. Agar kerakli sharoitlar yaratilmasa, yosh kadrlarning soni kamayib ketishi mumkin, deydi mutaxassislar. Onchaqta shu Bishkekda men cho'g'ish degan vrachlar kızlar ошол ээтип ошол жака келип иштеп атышат. Алар ошо 1 жыл 2 жыл болуп калды. Эгерде мондай акыбал болсо, алар да бир күнү кол шилтеп кетет.
Россия кетпесе дагы Бишкекке жакыныраак борборго качат. Бул жерде иш болуп аткандыктан, жумуш болуп аткандыктан кичине перспектива бар да өскөн. Бул аймактык илимий борбор илимди да илим менен алышат, илимдин кандидаты доктор болушун ошон профессорлордун артынан этип келишет, иштейли, көрөлү, опыт алайлы, башка жака барып иштей албайт да, башка жок. Илимий марказда кошумча жарыгылык берүүчү каражат жоклугунан электр жарыгылыгы аварияга дүч келген вакытта бемордун hayatına хаф салып келеди. Бундай халатларды бартараф кылыш үчүн керектүү ускуналарды орнотуш керектигин Жалалабад электр ачык акционер жамоатчылыгынын баш директору орун басары Азамат Пайызов такитлейди. Эки жактан бири-бириге көз карандысыз постанциядан свет алыш керек да. Буларда андай эмеси жок, требованиясы жок. Андан сырткары үчүнчү электр энергиясы менен эме кылыш керек, бул генератор. Бүгүнкүгө чейин канча жолу биз мэрияга дагы губернаторго деле кат жазганбыз, ушундай генератор жок депчи. А кече ошол 8-инде болуп ушул бизге дагы кабар келди. Өзүңөр билесиңер, аба ырайы бузулуп, жамгыр жаап турган убакыт эле аварияны өчүп калды. Биз 26 минутада кайра светти бердик. Bu imaratda muhim masalalardan biri elektr yorug'ligi va imoratning torligi bo'lsa, 6 oydan buyon qurilayotgan liftning bitkazilmayotgani ham bemorlarga bir qancha noqulayliklar yaratmoqda. Mazkur markazda generator yoki elektr quvvatini avtomatik tarzda beruvchi hech qanday uskuna yo'qligi sabab bunday holatni ko'p uchratish mumkin. Bu 23 yoshdagi bemor og'ir operatsiya qilinayotgan vaqtda bir qancha qiyinchiliklar bo'lgan. Operatsiya vaqtida yorug'ligini o'chib qolishi avvallari ham bo'lib kelgan. Бул электрлердин деле билмеси жок деп ойлойм да мен. Бул эми азыр суук болгондо элдер токту колдоно баштайт экен, анан трансформаторлор күйөткөн, электр линиялары эски линия дейт, анан трансформаторлор эски. Бизден бир гана жергиликтүү бийликтен сураганыбыз ошол жанагы бул жерде эми могул больница турат да, көрүп атасыңар. Булардын системасы жакшы, энергообеспечение. Булардын өздөрүнүн трансформатору бар. Бизди ошол жака кошуп бергиле десек, күч келет трансформаторго деп аларга кошпойт. Анан бизге өзүбүз трансформатор коюп бергиле десе, ал трансформатор да кымбат турат экен. Биз өзүбүз мамлекеттик мекемебиз, биз алынай акчаны кайдан алабыз? Биз зарплата гана алабыз мамлекеттик мекемеде. Биз жеке менчик болсо, анда өзүбүз ишти өзүбүз чечет элек. Mazkur xirurgiya bo'limida yiliga 150 bemor operatsiya qilinadi, lekin yiliga 3000dan oshiq bemor operatsiya qilinishi kerak. Bunga esa bu bo'limda sharoitlar qoniqarli emas. Imorat masalasi ham muammoligicha qolmoqda. Yurak operatsiyasi qilinadigan bo'lim Bishkek shahrida shimoliy hududni, janubiy hududda esa Jalolobod shahrida operatsiya qilinadi. Yuqoridagi muammolar hal qilinishi kerak. Aks holda inson hayoti uchun xavfli ekanligini mutaxassislar aytishmoqda. Saidmurod Muxtorov, Talg'at Bakiyev, Hazbek Kurmanbekov, Antimaq. Канаданың Сентрагол компаниясы Кыргызстан менен хамкорлукта акционерлик жамият түрүндө ишкана түзүшкө ырызы болду. Бу хакта бүгүн Кыргыз Алтын ишканасынын рахбары Токон Мамытов билдирди. Москвада өткөн сөзлөшүүлөрдө Кыргызстандын бу таклифине канадалыктар өз ырызылыктарын берди. Акционер жамият түзүш биздин давлатыбыз үчүн пайдалуу экенин Токон Мамытов такитлади. Эслетип өтсөк, бүгүнчө канадалыктар маселети чекиленген жамият түзүшүнү таклиф кылышкан. Сөзлөшүүлөрдө алтынын сатыштан түшкөн пайданы бөлүштүрүш хам келишилди. Unga ko'ra parlament qo'llagan memorandum bo'yicha foyda tengma-teng bo'lishtiriladi. Qumtor bo'yicha so'zlashuvlarning so'nggi bosqichi oktyabr oyida bo'ladi. Qorasuv rayonining yashovchisi Saidakbar Abbosov hozirda maktabga kira olmay ovora bo'lmoqda. U 10-sinfni shahardagi Panfilov maktabida sirtdan bitirgan. Mazkur maktabda sirtdan o'qish to'xtatilgani sababli Saidakbar bu vaqtgacha asosiy bilim olgan Qorasuv rayonidagi Tursunboy Umrzaqov nomidagi o'rta maktabga kirish uchun ariza topshirgan. Lekin maktab rahbariyati sirtdan o'qib kelganlarni maktabga qabul qilishga qonun yo'l qo'ymasligini aytib, o'quvchini maktabga qabul qilishmagan. Saidabror Abbosov esa ota-onasi va maktab rahbari ortasida shaxsiy kelishmovchilik tufayli bolani maktabga qabul qilishmayotganini aytmoqda. Mavzuni muxbirimiz davom ettiradi. Hadicha Nazirjonova sentyabrdan boshlab bolasini maktabga joylash uchun qoqmagan eshigi qolmadi. Uning kenja o'g'li Saidakbar Abbosov bu yil o'rta maktabda 11 sinfida o'qishi kerak. O'tgan yili bilim olishni sirtdan o'qish bo'limiga o'tkazgan. Bu yil shahar maktablarida sirtdan o'qish bo'limi yopilgani sababli o'zi ta'lim olgan Tursunboy Umrzaqov maktabiga olishlarini so'rab ariza yozgan. Maktab ma'muriyati esa o'smirni qayta o'qishga olishdan bosh tortgan. Biroq onasi maktab rahbariyati shaxsiy adovat sababli bolasini o'qishga olmayapti deb norozi bo'ldi. Boshqa sinfdoshlarini qabul qilgan maktab faqat o'g'limni qabul qilmayapti deya qo'shimcha qilib o'tdi. Men sizlarga mana shu bolamni maktabga olmayotganligi to'g'risida yordam so'rab murojaat
qilyapman. Meni farzandim 9-sinfda bitirib, o'sha yerdan kubologini olgan. Keyin Panfilov maktabiga 10-sinfda zavoshni bitirdi. Endi hozir shahar ichida zavoshni maktablar bekilibdi. Bitta Rudaki maktabida qoldi. Bu maktabga davlatga 5000 so'm to'lab turib, nima qilsiz, nega qabul qiladiki, meni hozir unga sharoitim yo'q. Maktab rahbariyati esa barcha huquq rayon bilim berish boshqarmaligida ekanini aytib, ular ruxsat berganda bolani maktabga qabul qilar edik dedi. Uning so'zlariga ko'ra, kommunist qishlog'idagi mazkur maktabga umuman boshqa yerdan o'quvchi kelib qo'shilmagan. O'tgan yili 10-sinfni tugatgan 17 o'quvchi bu yil ham o'z o'rnida o'qishni davom ettirmoqda. 10-sinfda bizga 11-sinfda sentyabrda kelganda bizda tartib shunday rayonda 9-10 11 sınıf okuyucularını fakat rayonlarda ruhsat bulan kabul kılalımız. Şimdi rayonda ruhsat soru gelmemizde tartıp şimdi sırtlı bölümde okuyan okuyucunu gündüzü bölümde kabul kılınmaydı. Fakat o sırtlı bölümde ötküş mümkün degen görsetme bu. Şu görsetme ne gizliyiz? Mektepki kabul kullanmadık. Qorasuv rayon bilim berish boshqarmaligining rahbar o'rinbosari Janish Omoshev sirtdan o'qiganlar bilan kunduzgi ta'lim olgan o'quvchilar orasida katta farq bor ekanini, o'qishga mumkin emasligini aytadi. Shuning uchun Said Akbar ham endi o'rta ta'limni sirtqi bo'limda tugatish kerakligini ta'kidlaydi. Endi bu o'quv plani bo'yicha, masalan, sirtda o'qigan bola o'quv plan negizida qisqartilgan o'quv programmasini o'qiydi. O'shundan zavoshni o'qigan o'quvchini күндізгі мектепке қабыл алуға болмайды. Себебі 60 күндік оқу программаны оқыш керек. Бірақ завочный оқығанда 10 күндік оқу программаны бітіреді да. Мына жағдайға байланысты 45 күннен алып оқыған болып есептелінеді. Мына жағдайға байланысты завочный оқыған оқушыны күндізгі оқуға қабыл алуға болмайды. Ta'kidlab o'tsak, o'tgan yili o'sha shahar maktablarining 10-tasida sirtdan o'qish tizimi mavjud bo'lib, 2014 o'quv yilida undan 7-tasi tarqatilgan. Unda 2278 nafar o'quvchi bilim olgan. Hozirgi kunda shahardagi 150-chi, 42-chi, 9-chi maktabda sirtdan o'qish imkoni qolib, ularning har birida 150-dan ortiq o'quvchi bilim olmoqda. Qorasuv rayonida esa 3-ta sirtdan o'qishga mo'ljallangan maktab bo'lib, hozirgi kunda barchasi faoliyatini davom ettirmoqda. Saidmat Muxtarov, Azam Buzrik. 2015-yildan boshlab tamakining aksiz solig'ini ko'tarish taklif qilindi. Qonun loyihasining asoschisi Arnamiz fraksiyasining deputati Dastan Bekirovning ta'kidlashicha, qonun loyihasi tamaki chekishning sonini ozaytirish maqsadida ishlanib chiqilgan. Boshqa kundalik kerakli mahsulotlarga bo'lgan narxni ko'tarish o'rniga tamakiga bo'lgan narxni qimmatlatish kerak. Masalan, 1000 dona tamakining narxi 550 so'm bo'ladi. Filtrsiz tamakiga bo'lgan baho o'zgartirilmaydi, ya'ni hozirgidek 100 so'm bo'ydan qoladi. 2016-yilga birlashgan baho asoslangan 730 so'm 2017 yili 950 so'm bo'ladi. Aksiz solig'ini ko'tarish bilan eng arzon tamaki 25-27 so'm bo'ladi deydi deputat. Shuningdek, qonun loyihasida tamakini mamlakat ishxonalarida, birim berish mahkamalarida va salomatlikni saqlash joylarida chekish man etiladi. Aeroport va vokzallarda esa maxsus xonalardagina chekishga ruxsat beriladi. Bu normani buzganlarga 300 so'mdan 500 so'mgacha jarima solinadi deydi deputat. Yakunida mazkur qonun loyihasi birinchi o'qishda yoqtirildi. Hozir esa hamkasbim sizlarni xalqaro yangiliklar bilan tanishtiradi. Gonkongda demonstratsiyalar sababli vaziyat tobora chigallashmoqda. Namoyishchilar to'siq bilan boshpanalarni yig'ishtirishni rad qilmoqda. Militsiya namoyish ishtirokchilarini tarqatishi kutilmoqda. 3 haftadan beri Gonkong aholisi saylov jarayonini o'zgartirishni Pekindan talab qilmoqda. Kataloniya hukumati Ispaniyadan bo'linish uchun mustaqillik referendumini o'tkazishni rad qildi. 9-noyabrga belgilangan ovoz berish hududidagi 3 partiyaning 10 soatgacha davom etgan so'zlashuvlaridan so'ng to'xtatildi. Kataloniya rahbari referendum huquqiy kafolat yo'qligi bois bo'lmay qoldi, biroq ular erkinlik uchun kurashishni to'xtatmaydi dedi. G'arbning sanksiyalariga duchor bo'lgan Rossiya Xitoy bilan energetika savdo masalasida 40 oshiq shartnomalarni imzoladi. Uning ichida ikki davlatning markaziy banklari o'rtasida 150 milliard yuan miqdoridagi valyuta almashtirish ham bor. Tomonlar rus gazini shart yo'nalish bilan Xitoyga yetkazishni ham kelishdi. Braziliya turmasida qamoqdagilar qo'zg'olon uyushtirib 170 odamni garovga olishdi. Ularning 12 nafari qamoqxona xodimlari. Braziliyada ozodlikdan mahrum qilish joylarida tartibsizliklar tez-tez uyushtirilib turiladi. Turmada odam soni ko'p va undagi sharoitning nochorligi qamoqdagilarning qo'zg'olon ko'tarishiga sharoit yaratmoqda. Birgina Paran shtatida yil boshidan beri har turmada 5 marotaba tartibsizlik bo'lib, qurbonliklarga yo'l berildi.
Qabani shahri uchun qurd harbiy tizimlari bilan Islom davlati jangarlari o'rtasida kurash tinimsiz davom etmoqda. AQSh boshlagan muxolifat kuchlari jangarlarga havodan hujum qilishni to'xtatgani yo'q. 4 hafta davomida Islom davlati Qabanining teng yarmini o'z qaramog'iga olgan. Suriyaga chegaradosh Turkiyaning vaziyatga aralashmay turgani qurdlarning noroziligini kuchaytirdi. Rasmiy Anqara o'zining Injirlik aviabazasini muxolifat kuchlariga foydalanishga ruxsat bergani to'g'risida AQShning matbuoti rad qildi. AQShda Eboladan vafot etgan hamshiraning ismi oshkor bo'ldi. 10 nafar hukumatdagilar hamshira bemorni qarayotganda xavfsizlik qoidalariga rioya qilmagan deb Ninafam ayblashgan. Bu bildirish tibbiyot xodimlarining noroziligiga sabab bo'lmoqda. Ular rahbariyat Eboladan saqlanish uchun maxsus o'qitilmay, tegishli jihozlar bilan kiyimlar berilmayotganini aytadi. Bu orada virusdan himoya qilish uchun Yevropa davlatlari xavfsizlik choralarini kuchaytirib, aeroportda tekshiruvlar boshlandi. Bugun Oshshahrda kam ta'minlangan 70 ta oilaga elektr plitalar topshirildi. Yalpi Rossiyadan 3451 isitgichlar sotilib olinib, har birining bahosi 2000 so'mni tashkil qiladi. Joriy yilda Oshshahrda zangori olov yo'qligi sabab hukumat xalqni kam ta'minlangan qismini issiqlik bilan ta'minlash maqsadida 13.2 million so'm mablag' ajratgan. Asosan shaharda kam ta'minlangan 5226 fuqaro Oshshahar ijtimoiy himoya qilish boshqarmaligining ro'yxatida turibdi. Suvning ko'lami oz bo'lsa, elektr energiya qanday bo'ladi degan masalalarni qo'yibotchat. Bizda O'sh shahrida 640 ko'p qavatli uy bor. O'shal 640 ko'p qavatli uyga biz elektr energiyasini bu yilgi yil qish mezgilinda o'sha o'chirgani harakat yasayotamiz. Xudoy bilsa, o'shal atalgan 640 ko'p qavatli uyda elektr energiyalari o'chirilmaydi. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz shulardan iborat edi. Bu va boshqa ma'lumotlarni www.intimaq.kg saytidan va 106.1 FM to'lqinlarida transit axborot dasturidan olishingiz mumkin. Ko'rishguncha xayr, omon bo'ling. Qirg'iz gidrometdan olingan ma'lumotga ko'ra, ertaga yurtimizda yog'ingarchilik kutilmaydi. Havoning harorati Batken oblastida kechasi 3-8, kunduzi 15-20. O'sh oblastida kechasi 4-9, kunduzi 18-23 daraja. Jalolobod oblastida kechasi 4-9, kunduzi 18-23. Norin oblastida kechasi 3-8 daraja sovuq, kunduzi 12-17 daraja issiq bo'ladi. Talas oblastida kechasi 2 daraja sovuqdan kunduzi 3 daraja issiqqacha ko'tariladi. Issiqko'l oblastida kechasi 5, kunduzi 10-15 daraja. Chuy oblastida kechasi 2-7, kunduzi 15-20. Poytaxtimiz Bishkekda ertaga yog'ingarchilik kutilmaydi. Havoning harorati kechasi 3-5, kunduzi 17-19 daraja. Shahrimiz O'shda ham yog'ingarchilik kutilmaydi. Havoning harorati kechasi 6-8 daraja, iliq, kunduzi 19-21 daraja issiq bo'ladi.